Sizni so'rab kelibdi. Xush kelibsiz, afandi. Xush ko'rdik. Nima xizmat? Shayximiz Toptiq Emro orzusiga ko'ra keldik. Alloh rozi bo'lsin shayximdan. Jonim qurbon bo'lsin yo'liga. O'tgan kun o'tib ketayotgan ekanlar. Izlaridan bordim, duo so'radim. Kam bo'lmasinlar, duolari sabab o'g'lim shifo topdi. Shayxim unga armug'on etgan otingizni so'rayaptilar. Qanchalik iltimos qilsam ham olmadilar. Madomiki endi so'ragan bo'lsalar, afandim, hoziroq keltiramiz. Shayxim, Otimni olib keldingizmi? Olib keldik, shayxim. Yaxshilab qaradingizmi? Yara chaqasi yo'qmikan? Bir ikkita yarasi bor ekan, shayxim. Yara chaqasi bilan yaxshilab shug'ullaning.